Eng zo'r ma'lumot. Yozib olinglar, сохранить qilib qo'yinglar, o'rtog'inglarga jo'natib qo'yinglar, keyin rahmat aytasizlar. Buni ham eshitib, Aevit, yana Aevit aytyapman. Aptekaga borib Aevit olasizlar, bitta pachka. Olgan bo'lsanglar, yuzinglarga surayotgan bo'lsa, kimdirlar olgan bo'lsanglar, bitta kassetasida 10 ta bo'ladi. 10tasini ajratib olasizlarda, касторовый масло olasizlar. Bilsangiz kerak, касторовый масло, kunjut yog'imi, shunaqa deyishadi касторовый масло ni. O'shani olib, o'shanga 10 ta Aevit teshib teshib solib qo'yasizlar и chayqaysizda, har o'sha boshingizni yuvishingizdan oldin 2 soat, 3 soat oldin surtib, keyin yuvib tashlasangiz bo'ladi yoki bo'lmasam kechqurun surtib, ertalab boshini yuvadiganlar ertalab yuvib tashlasa bo'ladi. O'sha ham zo'r o'stiradi. Faqatgina sochga emas, qoshga ham, kiprikka ham zo'r effekti bor. Kiprik taraydigan taroqchalar borda, ana o'shani uchini botirib turib, kiprikka, qoshga sursa ham judayam zo'r foydasi bor. Ko'z зрения ga ham rosa ham foydasi bor uni. Aevitni, касторовый масло ni eng zo'r фишка lar. O'zim qilganman, chunki kipriklarim uzun uzun uzun, qoshlarim ham uzun uzun. Hech ham bunaqa narsaga muhtoj bo'lib qolmaganman. Soch to'kilish, kiprik to'kilish degan narsalar yo'q. И даже ko'zingizga qilyapsizu, kiprigingizga qilyapsiz, ko'zni tagida ajinlarga ham foydasi kattada.